Yo'q, qo'y bolam, oyog'im og'riydi deydigan onalar uchun yaxshi taklif. Qarang, birinchi qavatda joylashgan 3 xonali kvartira. Qarang, ota onangiz bilan mazza qilib yashaydigan yaxshi планировка dagi ushbu xonadon sotuvga chiqarilgan. Ho'p, zal qismi, bu yoqda esa bolalar yotoqxonasi hamda kattalar yotoqxonasi bor. Qarang, umumiy hisobda 68 kvadrat metrni tashkil qiladi. Mana qarang, remontlarini qarang, juda ham yaxshi ekan. Toza, ozoda, pokiza ushbu xonadonimiz sotiladi. Санузел lari alohida alohida. Bu yoqda esa mana bu zal qismi. Zo'ra, qarang, balkonni tegi полный podval ekan. Ho'p, bu yoqda bitta oshxonasi bor, bu yoqda esa mana bu choy poy ichib o'tiradigan zona. Eng zo'r tomoni, mana qarang, tayyor eshik ochilgan. Kelasiz, mana avtomobilingizni qo'yasiz, kirib mazza qilib yashaysiz. Manzilimiz Toshkent shahar, Yunusobod, 11 kvartalda joylashgan 68 kvadrat metrli ushbu xonadonimiz sotuvga chiqarilgan, 3 xonali. Qarang, zo'ra. Telefon qiling, bog'laning. Narxini esa hozir описание ga yozib qo'yaman.